Qadrdonlar, assalomu alaykum. Farg'onadagi ishimiz o'z nihoyasiga yetgan. Hozir sizlarga qo'ldan kelgancha обзор qilib beraman. Bizni kuzatishda davom etinglar. Qadrdonlar, assalomu alaykum. Yana bir bor Farg'onadagi ishimizni sizlarga qo'ldan kelgancha hozir обзор ini qilib beraman. 2026-yilda tunakafon ishlarimizni qilib, uyda egasiga topshirishda davom etyapmiz. 2026-yilda uyini tunakafon qildirmoqchi bo'lib yurgan akalarimiz, yurtdoshlarimizga fasonlarimizni ko'rsatib o'taman. Bu Farg'onadagi ishimiz 255 kvadrat tunuka ishlatganmiz. Tarnovlarimizdan 54 metr tarnov, 36 metr bambuk panellarimizdan qo'yib berganmiz. Общий hisobi 39 millionga tayyor bo'lgan xonadonimiz. Hozir sizlarga размер larini aytib o'taman. Qo'ldan kelgancha sizlarga qilgan ishlarimizni обзор ini qilib beraman. Ko'cha tomon o'stirma shapkamiz 55 santimetr, tarnovni orqasidan devorgacha 55 santimetr, uzunligi 20 metr bo'lgan shapkamiz shunaqa ko'rinishda tunakafon ishini qilib berganmiz. Короб lari bilan birgalikda aytgan kvadratimiz bo'lgan va ichkariga kiramiz. Ichkariga kirganimizda darvozaxonamiz bor. Darvozaxonamiz uzunligi 14 metrga 430 metr, 430 santimetrli darvozaxonamiz shunaqa ko'rinishda, chiroyli holatda oq fasonimizdan chekkalariga мокрый aralashgan bambuk panellarimizdan qo'yib berganmiz. Shunaqa chiroyli ko'rinishda qilib berganmiz. Uzunligi 14 metr, 430 santimetrlik darvozaxonamiz. Va bu tomonida ham bitta darvozaxonamiz bor. 4 metrga 8 metrlik yana bitta darvozaxonamiz. Bu joyimizda короб larni shunaqa ko'rinishda короб larini yasab, go'zal qilib o'tib ketganmiz. Ichkari tomonimizda ham shapkalarimiz bor. Va ichkari tomon shapkalarimiz. Bu chekkadan 11,70lik 50 santimetrli shapkamiz, 75lik shapkamiz 8,5 metr va bu joyimiz 1,20lik 8 metrlik shapkamiz bor. Общий bu joyimizni kvadrat hisobi короб lari bilan birgalikda, bu tomonimizda короб bor, bu yerimiz ham короб, ko'cha tomon shapkadan tushgan короб imiz ham bor. Hammasi bo'lib 255 kvadrat tunaka ishlatganmiz. Shunaqa bambuk panellarimizdan qo'yib berganmiz, общий 36 metr, 54 metr tarnov qo'yib berganmiz. Tarnovimizni ham шлипка lari bilan birgalikda qo'yib berganmiz. Общий bu joyimizga tarnov, bambuk paneli, usta haqqi, саморез, xullas hamma yo'g'i 255 kvadrat tunakasi bilan birgalikda 39 millionga tayyor bo'lgan xonadonimiz. 04 listimizdan oq мокрый ranglarimizdan ishlatganmiz. Kimga shunaqa tunakafon ishlari kerak bo'lsa, Xudo xohlasa xizmatlar vodiy bo'ylab 120 mingdan 140 ming so'mgacha jami xarajat ichida qilib beramiz. Tarnovimiz метражный bo'ladi. Tarnovdan tashqari bo'lgan joyimiz tunakasi necha kvadrat bo'ladigan bo'lsa, shunga hamma yo'g'i ichida bo'ladi. Леса, usta haqqi sizdan bir mahal обед bo'ladi. Xudo xohlasa hamma yo'g'ini chiroyli qilib olib kelib, aytgan materiallarni, aytilgan narsalarni qilib beramiz. Va Xudo xohlasa bu xonadonimizni ham chiroyli ishlarni qilib berganmiz. Darvozaxonamizga bitta e'tibor berib qo'yasizlar, Xudo xohlasa. Bunaqa tekizligi har tomonlama Xudo xohlasa chiroyli ko'rinishda qilib berganmiz. Kimga shunaqa sifatli tunakafon ishlari kerak bo'lsa, nomerlarimizni ekranlarga qo'yib qo'yamiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Xizmatimiz vodiy bo'ylab, masofani farqi yo'q. Xudo xohlasa keyingi xonadon siz uyingiz bo'lishi mumkin. Bizni kuzatib boringlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.